Ha, xotin, vahima qilib chaqirding, tinchlikmi? Oybek aka, oyimga sovchi kelibdi. Qutulamiz ekanda. E? Ha, endi likillab мусор to'kaman deb chiqavergandan keyin, likillab non olib kelaman deb chiqaversa, ha, likillab magazinma magazin yurgandan keyin keladi-da. O'zlari qani? Oshxonadalar. Bog'imda nastarin bor, gullaydi har ilk bahor. Kiring, gaplashing, yo'q devoring. Oyi. Xalaskorim. Xush kelibsiz. Ha, kattalar kelmabdi-da. Endi bizni uyda eng kattasi menman. Kelaverdim. Xush kelibsiz. Endi qiz bor uyga shoh ham, gadoy ham kelaveradi. Bilasiz. U qizi bor uyga. Qarisi bor uyni parisi bor deydi-yu. O'z haqingizda gapiringchi, kuyov bola. Endi ochig'i men umuman chakmayman, ichmayman, yomon yo'lga yurmayman. Birinchi qaynotangizga gapirgan gaplaringizni menga gapirmang. 20 yoshli bolaga o'xshab. To'g'risini aytyapman, meni bronxitim bor, ozgina jigarimni yog' bosgan, sirrozam bor, ozgina saxarimni o'ynab turadi. Ani qon bosimim ham ozgina ko'tarilib, pastga tushib turadi. Qaynonamga uylanib olib, tomosha qilib o'tirasizmi deyman, a, kuyov bola. Yo'q, hamrohda hammasi zo'r. Endi tengi chiqsa tekin ber deyishadi. Shu. Qaynonamni boshimga yostiq qilamidim. O'zi qancha pensiya olasiz? Meni pensiyam 2 200 000 so'm. Qaynonamni boqardim, unga qo'shib endi sizni ham boqaman. A, pensiyangiz doringizga ham yetmas ekan-u. Ozgina biznes qilib qo'yganman. Shahar chekkasida 200 gektar bog'im bor. Shaharda ham bir sakkiztami, 10tami xususiy klinikalar ochib qo'yganman. 10tacha, 10ta, ha, 10ta avtosalonim bor ekan. Qalin puliga Iskandar Biznesdan mezbon loyihadan uch xonali to'langan kvartira. Qalin puligami? Dadajon, choy quymabman-u, ha? Qaynotajon ko'ring. Bugundan boshlab dadam bo'lib qoldingiz. Yashang, yashang, o'g'lim. Faqat ijobiy hal qiling, a. Xohlasangiz bugun olib ketasiz. Voy, Assalomu alaykum, oyijon. Alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi, kuyov? Endi bu umr savdosi ekan. Qaynonasi bor uyga itam bitam kelar ekan. Kuyov bolaga nima deylik? Voy, o'zinglar bilasizlar. O'lib turgan ekan, oyijoningiz, ana. Vai.